Olmaya geleceğim işte ki. Selamun aleyküm. İbrahim Hoca, yaşa mısınız? Rahmat, rahmat. Bana tümde bugün oğumuzunu boşlayırken bizde. Aziz muhlisler, nöbetteki bala okursa turgani efirde. Bugün biz Jamshidaga bilan birgalikda aynan tunda har xil turdagi baliqlarni olishga harakat qilamiz. Asosan zog'ora, amur va dumpeshana baliqlarini. Aytishlarga qaraganda bu yerda katta hajmdagi baliqlarni olgan ekansiz. Bu suv kanalida qanday baliqlarni oladingiz? Bu suv kanali bu toza, chuqur. Necha metr chuqurligi? 5-6 metr chuqurlikda. Bu chuqurlikdagi baliqlar yirik hajmdagi baliqlar bo'lib, asosan zog'ora, amur balig'i, keyin laqqa balig'i rosa ham faol. Endi asosan bilasiz, Sirdaryo viloyatlarida ko'p suv havzalarida bo'lganmiz. Hamma joyda o'ziga yarasha shu montaji yoki ilmoqlari, usullari har xil yo'nalishda qilinadi. Aynan shu bu joyga kelishim birinchi, ikkinchi marta emas. Ko'p marta keldim. Sinovlarni har xil yo'nalishlarda, har xil montajlarda ishlatib ko'rdim. Bu yerda aynan shu og'irroq bo'lgan, ya'ni nima desam ekan, toshlar. Og'irroq toshlar bilan yaxshi natija beradigan bo'ldi. Suvni oqimi tezmi? Suvni oqimi tez. Agar bu tosh yengil bo'lsa, otgan vaqtda aytilgan manzilga borib tushadi-yu, suv oqizib ketadi. Darrov chetiga olib ketib qoladi. Agar yengil tosh bo'lsa. Yengil tosh bo'lsa. Shuning uchun 80-100 grammli toshlardan qo'yib, uni montajini to'g'ri qilsa, aytilgan manzilga borib tushsa, o'sha natija beradi. Demak, og'ir toshdan foydalanish maqulmi? Chuqur tez oqadigan joyda og'irroq toshdan foydalangan ma'qul. Albatta, gapingizga qo'shilguncha qilgan holatda biz Sirdaryo viloyatining o'sha daryosida baliq ovlagan paytimizda oqimi bilasiz, juda ham tez va otgan o'sha qo'lagingizni o'sha agar yengil tosh bo'ladigan bo'lsa, qirg'oq bo'yiga olib kelib qo'yadi. Bilamiz, baliqlar ko'proq shu o'rtada yuradi kunduz kuni. Shu sabab og'ir tosh qo'ygan ma'qul. Hozir Jamshidga to'g'ri aytayaptilar. Aynan o'sha toshning qanchalik og'ir bo'lsa, katta yirik hajmdagi baliqlarni ham ovlash oson kechadi va o'sha o'ylagan nuqtaga yetib borganda baliq ko'proq chuqurda bo'ladi. Bunday paytda og'ir tosh az qotadi. Jamshid aka, endi bildik, bu oqimda og'ir tosh kerak. Lekin bu yerda qanday baliqlarni ovladingiz? Necha kilogacha natija ko'rsatdingiz? Bu suv havzasida, ya'ni bu suvda mana shu bir oyda ichida 5 kilogacha zog'ora baliqlarni ushlashga muvaffaqiyatga erishdim. Yirik hajmdagi zog'ora baliqni ovlabsiz. Amur esa 3 kilogacha ushladim. Bilamiz, bu yerdagi baliqlar o'zgacha kuchga ega, ham oqimi tez. Qanday epladingiz 5 kiloli, 3 kiloli amur baliqlarni olib chiqishni? Endi ilinganda shoshilmasdan charchatib, qo'yib yuborib, tortib, qo'yib yuborib, tortib, yaqinlashtirib olib kelib, shuni holdan toydirib, shu bir marta javrasiga suv kirsa, havo kirsa, o'shanda sal qo'yib yuboradi o'zini. O'zini qo'yib yuboradi. Biroz o'zini karaq sezganday bo'ladi, lekin o'z paytida chovlar bilan olish kerak. To'g'ri. O'zi kelib qolsa, o'ylamangki, bo'ldi, taslim bo'ldi. Yo'q, baliq qirg'oq bo'yida ham o'zini kuchini ko'rsatadi. Biz ko'p bora e'tibor berganmiz, aynan qirg'oq bo'yiga olib kelgan paytda mana erishdim deb o'ylashadi-yu, lekin ko'p hollarda baliqlarni chiqib ketgan holatlari bo'lgan. Bo'lmasa biz hozir aynan baliq ovi darsligini boshlaymiz. Ungacha esa aziz muxlislar, biz tayyorgarlik ko'rgunga qadar sizning e'tiboringizga aynan video lavhamiz bor. Ana shu video lavhani e'tiboringizga havola etamiz.
Jamshid akaning aytishlariga qaraganda, aynan Joxoriga va Joxorining xamiriga juda yaxshi ovlanibdi, to'g'rimi? Ovingiz zo'r bo'lgan ekan. To'ppa-to'g'ri. Foto rasmda ham bor. Hammasi bor. Albatta, biz ko'rsatuvimiz davomida sizning e'tiboringizga havola etamiz. Ungacha esa hozir Jamshid aka bizga baliq ovdasligidan bizga saboq beradilar. Marhamat. Boshlaymiz. Og'ir toshni olamiz. İlmoqda asosan yirikroq baliqqa, yirikroq zog'oraga albatta yirikroqni olamiz. Asosan uchi juda ham o'tkir bo'lish kerak. Bu uchi o'tkir har xil ilmoqlar bor. Bir xillari suvga 2 marta, 3 marta tushgandan keyin o'tmas bo'lib qoladi. Bu ilmoqlar mana ko'rib turganingizdek haqiqatan o'tkir ekan. Kaltaroq lekin juda o'tkir. Buni ishlatib ko'rdim, haqiqatan ham ish berdi. Ish berdi. Shundan foydalanamiz. Ba'zi limonlar bor, sinib ketadi. To'g'ri, o'tkir bo'lishi mumkin, lekin ilmoqning sifati ham juda katta rol o'ynaydi. To'ppa-to'g'ri. Qani boshladik. Boshladik bo'lmasa, mana hozir biz aynan leskamizni toshning o'sha xalqachasidan o'tkazyapmiz. Yaxshiki, bugun doim baliq ovlab kelganlar har xil mantaq usulida. Esingizda bo'lsa, o'sha Abay kanalida ketma-ketlik bilan zog'ora baliqlarni ovlashga muvaffaq bo'lganmiz. U yerda haqiqatan ham baliq ko'p edi. Loyqa suv bo'lsa ham, kunduz kuni juda yaxshi olinardi. Lekin tunda unda unchalik ov bo'lmasdi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. U yerda boshqacha. Bu yerda boshqacha. Menimcha shu chuqur bo'lganigami yo bu suv kanali o'zgacha bo'lganligigami kechqurun baliqlar faol. Ya'ni zog'ora baliq ham, amur baliq ham faol. Bu suv kanalida kunduz kuni yaxshi ovlanadimi yoki tunda yaxshi ovlanadimi? Kunduz kuni ham, kunduz kuni ham, tunda ham yaxshi ovlanadi. Sababi 2 kunga kelamiz. Kunduz kuni ham, kechqurun ham tekshirib ko'rdik, haqiqatan ham kunduzi ham kechqurun ham ovlanadi, yaxshi tushadi. Demak, kun davomida bu suv kanalida bemalol baliq ovlashi mumkin. Demak, tajribadan o'tkazdik. Tajribadan o'tkazdik. Har bir joyda albatta izlanishda bo'lish kerak baliqchi. Biz har doim bizni bu narsa savolimizga javob bo'ladi. Avvalambor kelib qo'yasiz-u tunda baliq ovi bo'lmaydi. Masalan, Abay kanalda tungi yaqin kelsangiz hech qanday ovingiz bo'lmaydi, lekin kunduz kuni yaxshi bo'ladi. Bu suv kanalida esa kun davomida tunda bo'ladimi, kunduz kuni bo'ladimi, bemalol zog'ora baliq yoki amur baliqlarni ovlashingiz mumkin. Mana hozir Jamshid aka mana tosh mana leskadan o'tkazdilar. Bu yerga to'xtatkich qo'yamiz. To'xtatkich, chunki bu o'ynab turish kerak bo'ladi. Ya hozir siz aynalgich qo'yapsiz. Aynaltirgich to'xtatkich vazifasini ham bajaradi. Mana shunda mana shu hosil bo'ldi. Endi bunga har doim bitta ilmoq qo'yardik, bilsangiz. Bunga ikkita ilmoq qo'ysa bo'ladi, ya'ni asosan bitta ilmoq bilan ishlardik. Ikkita ilmoq qo'yganimiz sababi toshimiz katta-yu. Tosh katta bo'lganini hisobiga bunga hozir Joxorini xamirini uni ham ko'rsatamiz hozir. Ikkita qo'yamiz. Bir xillar ikkita qo'ysa bir-biriga chigal bo'lib ketadi degan gaplar bo'ladi, bilsangiz. Biz shuni hozir qanaqa bog'lanishini ko'rsataman. Chigal bo'lmaydigan bog'lanadi shunda. Siz aytyapsizki, bu yerda yirik hajmdagi baliqlar bor deyapsiz. Necha kilogacha eng maksimum, ya'ni minimum, maksimum o'zim ushlaganim 5 kilogacha ushladim. To'g'ri, 2-3 marta uzib ketdi. Uzib ketdi, chiqara olmadim, yuzini ko'rsatmadi, balkim yirik hajmdagi bir 10 kilolidir. Unaqa holatlar ham bo'lib turadi. Endi bugun ish qilib tunda bizning qarmog'imizga o'sha uzib ketadigan baliq tushsin. Albatta, hammamiz buni kutyapmiz. Ungacha esa hozir Jamshid akani kuzatamiz. Yana aylantirgichdan o'tkazyapmizlar. O'tkazdik, oddiy o'tkazdirdim. Endi buni o'radim bir marta.
o'sha bir marta o'ralgan holatcha 6-7 marta o'raymiz. 6-7 marta o'zidan, ha? 2 3 4 5 6 6. Ha, mana 7 mana. Ha. Ko'nglim xotirjam bo'lishi. Menda shunday holat bo'lgan, kam aylantirib bog'langanimga katta hajmdagi baliq ovlanib qolgani, lekin kurasha-kurasha baribir chiqib ketdi. Shu holatida tortdik. Endi mana chetiga kelib qoldi. Chetiga kelib qolganda oxirgacha tortish kerak emas buni. Buni sal o'rtaga olsa bo'ladi mana. Ko'rdingizmi mana? O'rtaga keldi. Mana o'rtaga keldi. Ha. Endi shu holatcha endi tortamiz. Tortganimizda mana ko'rganingizdek nima hosil bo'ldi? İkita shoxcha, ikkita shoxcha hosil bo'ldi mana. Bir-biriga halol bermagan. Halol bermaydi. Bir-biriga chigalan bo'lib qolmaydi. Chigalan bo'lmaydi. Hozir mana bunga ko'p uzun bo'lmagan holda sababi mana bu turgan paytida shu leskamiz mana shu tepasigacha yetib kelmaydigan holatda qilamiz. Mana ikkalasi o'rtancha yaxshi holatda. Endi bunga shu aytgan ilmog'imizni o'rnatamiz. Ilmog'imizni o'rnatamiz. Juda ham yaxshi. Juda qiziq montaj, bitta emas, ikkita. Chunki yovvoyi tabiat qo'ynida bilasiz, baliq ovlash juda qiyin kechadi. Men har doim tabiat qo'ynidagi shu baliq ovni qiziqaman, doim talpinaman. Mana oradan bir hafta o'tib yana baliq ovida sizlar bilan uchrashyapman. Juda sog'indim baliq ovini. Har doim qachon yana yetib kelar ekan, baliq oviga qachon borar ekanman deb ich-ichimdan his qilaman. Bundan juda xursand bo'laman. Agar kelgan paytimda bo'lsa, yaxshi joyga. Siz ham menimcha o'layotgan bo'lsangiz kerak. Kimdir vaqti bor, kimdir esa vaqti ziq. Bir sabablarga ko'ra baliq ovidan qolgan ham muxlislarimiz bor. Lekin keyingi haftani kuting va tayyorgarlik ishlarini olib boring. Ovga chiqqan paytda albatta puxta tayyorlaning. Puxta tayyorlansangiz o'ylagan natijaga erishasiz. Mana hozir ilmoqni bog'ladilar, ikkita ilmoqni. Mana shu holat bo'ldi. Suvga otganingizda ham alohida turadi, bir-biriga halol bermaydi. Hech qanaqasi halol bermaydi. Demak, bitta o'qni ikkita quyon urmoqchi. Ha, shunaqa. Endi bunga jo'xorini xamirini qo'yamiz. Iloji bo'lsa, jo'xorini xamiriga oddiy buxanka nonni ozgina aralashtirsa, nonni hidi ham o'ziga jalb qiladi. Bir xillar chesnok aralashtiradi yoki sarimsoq piyoz. Ba'zi birlar shu hid har xil shirin hidlar aralashtiradi. Buxanka nonga yaxshi natija beradi. Misol oddiy narsa, ko'plar uchun ahamiyat bermaydi. Lekin men eshitganman, nonga ham yaxshi ovlanar ekan. Ozgina o tortdimi? Yoki allamchi qo'ng'iroqmi? Tortdimi? Tortmadi. Bir urib qo'ydim. Mana shu ko'rinishda bo'ldi. Endi buni ilmoqni uchiga o'zimizni oddiy jo'xori. Konserva jo'xori. Lekin mayda baliqlar yeb ketadi-ku. Ba'zida o'sha karis jo'xori, qattiq jo'xorini qo'yishadi. Bunga bitta qo'ysa kifoya. Kifoya. Oshiqcha 2ta, 3ta bir xillar to'ldirib qo'yadi. U o'ylayman, sal natija bermasligi mumkin. Sababi Bo'z suv kanalida har xil yo'nalishlarda ko'p ko'rdim. Juda o'zingiz bilasiz, zog'ora baliq juda nozik baliq. Cho'chuvchan. Cho'chiydi. Qo'rqoq.
ehtiyotlab, ehtiyotlab. Bunu ko'p qo'ysa ham og'ziga bemalol kiradi, lekin bitta jo'xori qo'ysa natija yaxshiroq beradi. Uchi ko'rinib turgan holda, mana uchi ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Uchi ko'rinib turibdi. Ko'rinib turibdi, lekin bitta bo'lsa o'zini yaxshi qo'rqmasdan hamla qilishi mumkin. Hamla qilgan paytda aynan ilinish hosili bo'ladi va baliq tutiladi. Shu montajni bunda natija bo'lganmi? Natija bo'lgan. Natija bo'lgan. 5 kiloli baliqni olgan. To'ppa to'g'ri mana shu montajda bo'lgan. Esingizda bo'lsa, fevral oyida ham Chinozda, Sirdaryoda fevral oyida xuddi shunga o'xshagan montajda, faqat sal boshqacharoq edi. Uni yonida suzib yuruvchi qilgandik, agar esingizda bo'lsa bir. To'g'ri. 2.5 kilo zog'ora baliq chiqaruvdik shuni. To'g'ri. Aynan qish oyida biz zog'ora baliqni ovlashga muvaffaq bo'lganmiz, aynan shunga o'xshash montajda. Mana bugun ham mana shunday montajda hozir baliq ovlaymiz. Mana Jamshid aka to'laqonli ko'rsatib berdilar. Boshqa narsa kerak emas, to'g'rimi? Boshqa hech narsa kerak emas. Oddiy va oson. Bitta o'q bilan ikkita quyonni ham urishingiz mumkin. Agar ketma-ketlik bilan zog'ora baliq ovlanib qoladigan bo'lsa, olib chiqish juda qiyin kechadi. Balkim osondir, kim biladi. Lekin montaj juda ham oson. Sizga rahmat. Mana shuni tashlaymiz, hozir natijasini ko'ramiz. Demak, montajimiz tayyor. Demak, bemalol tashlasak bo'ladi. Olga kirsak ham bo'ladi. Aziz muxlislar, hozir esa sizning e'tiboringizga yana professional baliqchilarimiz tomonidan baliq ovi darsligi bor va undan keyin esa tayyorlangan o'sha xo'rakka baliqlarning qanday hamla qilayotgani va o'sha jo'xoriga mana bir dona qo'ydilar Jamshid aka. Mana shu bir donaga ham qo'rqib hamla qilayotgan zog'ora baliqlar haqida, aynan suniy tubida xatti harakatlarini video lavhada hozir sizning e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Qarmog'imizdan xabar olamiz. Juda ham qo'rqinchli joylar. Hech kim yo'q, kimsasiz bir joylarga kelyapmiz. Lekin tunda baliq ovlash o'zgacha zavq bag'ish etadi bu yerda. Baliqchilarimiz dam olishyapti. Mana bu esa meni qarmog'im. Qo'yganimga yarim soat. Jimjit. Baribir tekshirib qo'ygani yaxshi. Bu qo'ng'iroqni qidiryapdim, mana yerdan topib oldim. Hozir ko'ramiz. Balkim xo'ragini yeb ketgan bo'lishi ham mumkin. Sabab tekshirib olish kerak. Lekin tunda kattalari yuradi deyishadi. Yo'q, jo'xori turibdi. Hammasi joyida. Faqat ozgina xo'rak solsak bo'lgani. Ilinishlar hosil bo'lgani yo'q. Va hid beramiz. Jo'xori tushib ketibdi. Mana yaxshi ham tekshirib oldik. Tekshirib olganimiz bizga yetib qoldi. Xo'ragimni hozir almashtiraman. Ilmog'iga mana bunday asalli jo'xori bor. Mana shuni qo'yamiz. Bu yerga esa xamirimizni yana to'ldirib qo'yamiz. Ilmog'imizga ya'ni
qoyamiz. Ya hali hamla qilganim yo'q, lekin buni o'rniga asalni qo'yaman. Asalga nega kelib qolishi mumkin? Qanday jo'xoriga kelmadi. Demak, doim qo'lakdonni to'ldirib turing. Hozir birozdan keyin biz dam olamiz. Qo'ng'iroq chalib qoladigan bo'lsa, shu zahoti tez kelamiz. Albatta, yarim uyg'oq holatda bugun men tunimni o'tkazaman. Aynan qorong'u tunda hech kim yo'q. To'g'ri, qo'rqinchli joyga o'xshaydi-yu, lekin men o'rganib qoldim. Baliq oviga chiqavergandan qo'rqmaydigan bo'lib qolasiz. Hozir xo'ragimni yaxshilab to'ldirib, bu yerda hid beradigan qo'ymadim. Oddiy tabiiy jo'xori xamiridan unumli foydalanamiz. Ko'pincha aynan tabiiyga ko'proq tushadi. Hid ham yordam beradi, lekin ba'zida o'tkir hid ham baliqni qochirishi mumkin. Shu sabab asalli jo'xorimizni ham hidini yo'qotmadi. Asalli jo'xorini qo'yamiz. Balkim asalli jo'xoriga ham tushishi mumkin. Ko'pincha baliqchilarimiz so'rashadi, qaysi xo'rakka ovladingiz, nimaga ovladingiz? Baliqchi izlanishda bo'lsa, baliq tushib qoladigan bo'lsa, albatta kimdir kelib sizdan so'rab ketadi. Men esa har bir xo'ragimga har xil hidlar qo'yishga harakat qilaman. Har xil mazza. O'sha sarimsoq piyozi bo'ladimi, asalli bo'ladimi? Yoki o'sha olxo'rilimi, krupniylimi? Xullas
Bizga aynan baliqchilarimiz tomonidan olingan baliqlar foto to'plamini sizning e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bunda tekinden kurtar oğlan ha şuna bak. Ha şuna kurtar. Hoş bir lan sabırcan. Kurtar kurtar. Toyrağa karşı var mı? Sünki koyun mu? Uy kurtar. Ana. Ondan tepe bu. Kunduz günü juda ham yaxshi faol deyishyapti aynan mahalliy baliqchilar. Hozirgina sizlar bilan xayrlashmoqchi edim. Shu orada qarmog'imga urib qoldi. Hozir ko'ramiz, yana xo'rakimizni tashab ko'ramiz. Agar natija bo'ladigan bo'lsa,